Assalomu alaykum, ushbu videoni ko'rib turgan barcha barchaga. Ushbu videoda xudo xohlasa sizlarga Rossiyadan Tojikistonga qanday qilib bez komissiya, ya'ni foizsiz 0% lik pul jo'natishni o'rgatamiz xudo xohlasa. Buning uchun Play Marketga kiramiz. Poiskga oson deb yozamiz. Mana birinchi o'rinda chiqdi oson denejni perevodi. O'sha programmaga kirib, o'shani skachat qilamiz. Men o'zi skachat qilib bo'lganman. Skachat qilib bo'lgandan keyin открыть deb bosamiz. Mana ochildi. Men bu programmani o'zi ustanovka qilib bo'lganman. Sizlar yangi ustanovka qilayotganlaringizda telefon nomer so'raydi. Ishlatib turgan telefon nomeringizni yozasiz. Shunga kod potvrjdeniye keladi, одноразовый kod. Osha kodni kiritganingizdan keyin mana shu o'yini paydo bo'ladi, mana shunday holat. Ana endi qanday qilib pul jo'natish mumkin? Mana bu yerda ko'rsatib turgan Rossiyadan Tojikistonga, Tojikistondan Rossiyaga, Rossiyadan Rossiyaga, Tojikistondan Tojikistonga. Keyin bu programma orqali mobil svyazi, telefon, sim kartalarga pul tashlasa bo'ladi, kommunalkaga pul to'lasa bo'ladi. Hozir biz Rossiyadan Tojikistonga qanday 5% pul jo'natishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun mana Rossiya Tojikiston ko'rsatib qo'ygan pa numero karti degan joyiga bosamiz. Mana kirdik. Ana endi bu yerga Sberbank kartani nomerini yozish kerak. Hamma o'zinikini yozadi. Mana men o'zimnikini yozdim. Sırak desiyasını yazış gerek. Ken arkasındaki CVC kodu yazış gerek. Şimdi prodolojide basalımız. Şimdi nomer kartı poluşatıl. Pülle kabul kılıyken kartanın nomerini yazalımız. Tojikistan'daki. Eskatı bankke taşa bulmaydı. Bunu sınav kurdum bulmadı. Ama Amonat Bank'a taşıyam bana hazır. Amonat Bank kartı millisi. Nomer kartani yozib prodolojitni bosamiz. Mana polochatil informatsiyasi chiqdi Amonat Bank liga haqida. Ana endi kerakli summani yozamiz. Minimal summa eng kam jo'natish 148 so'mdan boshlanadi bu yerda. 135 mas, yaxshisi 1040 yozamiz. Yaxshiroq bo'ladi mana. 1040 so'mga 7097 rublga 30 kopeyka to'g'ri kelar ekan. Prodolojitni bosamiz. Mana ikki kartani ham proverka qilib, potvrditni bosamiz keyin. Potvrdit kutamiz kamgina. Ana endi Sberbank ulangan telefon nomerga sabchini kelish kerak hozir. Одноразовый код. Ana keldi. Sberbankdan 6 talik одноразовый код. Osha kodni kiritamiz. Одноразовый код degan joyga. Endi отправить bosamiz. Better replen. Ana o'sha sabchani kirishib boshladi. Sberbankdan pul snimat bo'ldi. Ana endi 50 rubl bonus o'tdi mana ko'rib turganingizdek. Sberbank kartamga osondan. Oson programmasi 50 rubl bonus o'tdi. Mana Sberbankdan ham sabchani kelib pul snimat qilinganligi to'g'risida, Omonat Bankdan ham sabchani kelib pul kartaga tushganligi to'g'risida perevod momentalni amalga oshirildi. Ko'rib turganingizda hech qancha vaqt o'tmasdan, hattoki 2 sekund ham o'tmasdan pul Sberbankdan sirasi Omonat Bank kartaga tushdi. Mana sabchini kelgan Omonat Bankdan 1040 so'm tushdi. Ana Sberbankdan sabchini keldi, pul snimat qilinganligi to'g'risida. 7097 rubl 30 kopeyka snimat qilgan.
Mana shunday osongina 5% Rossiyskiy kartadan Tojikiston kartasiga pul jo'natish mumkin, azizlar. Buni balki ko'pchilik bilar, lekin ko'pchilik bilmaydi ham. Xuddi mana shunaqangi gaplar. Azizlar, ana endi 5% jo'natganligimizni tekshirib ko'rish uchun Sberbankdan pul jo'natganimizda qancha o'tardi, shuni tekshirib ko'ramiz hozir. Haqiqatdan ham 5% yutdikmi yoki yutqizdikmi ko'ramiz. Sberbankka kirdik, platejiy degan joyga kirib, 05 tugmasini bosamiz. Po numero telefona, na karto shot, kartani nomeri, telefon nomeriga qarab jo'natishga kiramiz. Bu yerdan juda ko'p kartalar jo'natsa bo'ladi. Alif bankka, Imon Internationalga, Esxata bankka. Men Esxataga kiraman hozir. Ana endi karta ulangan nomerni kiritish kerak bu yerga. Esxata banki kartasi ulangan nomerini kiritdim. Ana endi summani yozamiz. Boyagi 7097 rublni yozaman. Va 7097 rubl jo'natganimda 7097 rubl jo'natganimda 1040 somon tushgandi Omonat bank kartam. Ana endi bu yerda ko'ramiz qanday bo'ladi hozir. Mana danalarim chiqib keldi. Esxata bankiga. Agar 7097 rubl jo'natsam, 1032 somon 61 dirham o'tar ekan Esxata bankka. Plus yana bu yerda 70 rubl 97 kopek komissiyasi ham bor. Ana ko'rib turganingizdek, oson programmasi orqali men ham asosiy puldan 8 somon foyda qildim, ham 70 rubl komissiya to'lamasdan pulni jo'natdim. 70 rubl komissiya yo'q, bu yerdan 8 somonni hisoblasak 18 somon foyda qildim. Bundan ko'rinib turibdiki, azizlar, oson programmasi orqali ham 5% ham eng baland kurs bo'yicha osongina Rossiyadan Tojikistonga pul jo'natsa bo'ladi. Xudo xohlasa, sizlar ham buni ko'rib o'rgandinglar deb o'ylayman. Azizlar, agar video foydali bo'lgan bo'lsa, ma'qul bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kommentariya yozib qoldiringlar, videoni podlitsa qilinglar, shtobi yanada ko'proq odam ko'rib, ko'proq ma'lumotga ega bo'lishi uchun. E'tiborlaring uchun rahmat. Xudo xohlasa, keyingi shunday foydali videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.